pult avtomat korobkamizga mali bir rul, mali keyin kruz kontrollarini o'rnat oldimizga o'tkazishganda, buni kruz kontrollarini ishlatib bering avtozapuskalar bilan deb, avtozapuskalar ishladi, ya'ni kalta zavod qilish funksiyasini ishlatib berganmiz. Bu o'zi quflashda bo'lsa, bagajnida ushlab turganimizda, mashinamiz o'z sira zavod bo'ladi. Endi lekin bu kruzimiz ishlamadi. Sababi knopka BSM-ga, SM-ga ulanmagan. Endi gaz regulirovkasini ham ko'ryapsiz. Propanda. Propanda nima bo'lyapti desalaring? Benzinga yo'q, benzin yo'q qoryapti ekan, benzin rasxod qoryapti. Eng gazda yurganda ham o'shalarini ham hozir to'g'irlab beramiz, biratulasiga. Bu Nexus injektorlarini tozalab beramiz. Gentrani chekyon qo'ygan, ularni ko'rib beramiz. Pakalina, to'rtinchi pakalina gaz ustunokka qilingan, gazga o'tish qiyinroq bo'lyapti, uni ko'rib beryapsiz. Undan tashqari zaslonkalar, ipikan zaslonkalari mana to'lib ketgan zaslonkalarini yechib, biratulasiga abutinalarga chaqib beramiz. Hammasi inshaalloh sifatli bajarib beramiz ishlaringni. Bemalol o'zimizga murojaat qila olasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.